Ben korkturgan çiroyli mehmonxonamiz yani zalimizi. Şu joyda o'zini agroti bor. Assalomu alaykum dostlar, aziz vatandoshlar, kanalimizni doimiy kuzatuvchilar. Bugün Toshkent shahri Chilonzor tumanidamiz. Dostlar, bugün ko'rsatgan uyimiz juda ham sizga yoqadi. Sababi Chilonzordan juda ham ko'pchilik uy so'ragan. Mana ko'rib turgan uyimizda panelli dom, oldimizda da maktab, bog'cha bor. Orientirimiz Zarhal to'yxonasi, Zarhal supermarketi bo'ladi. Albatta videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi etajdagi chiroyli xonadonni sizga taqdim etamiz. To'g'ridan to'g'ri uy egasidan sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, mana ko'rib turgan uyimizdan kirishi yo'laklardan ko'rib tursiz, chiroyli asfalt qilingan. Uyimizda idealni remontlari zo'r uy. Albatta videoni oxirigacha ko'ring va layklarni ayirmang. To'g'ridan to'g'ri uy egasidan uyni sotib olsangiz bo'ladi. Mana bu kirish eshigimizni Bismillahirrahmanirrahim. İçeri kiramız, bir hoşça. Xonalar tartımını çöktürüp oraya. Kirgenimizde on kolda zal. Doğru da vanna, tuvalet. Çap kolumuzda iki de xonamızda bo'ladi. Üç xonali kvartira plus dopolnitel, yani bir de xona qilishgan. To'liq yani üç xona ve qo'shimcha xonamızda bor. On koldan başlayıp ko'rsataman. Men ko'rib turgan chiroyli mehmonxonamız, yani zalimizni. Chiroyli qandillar qilib qo'yilgan. Abolar hammasi sveji turibdi. Eshiklarimiz sifatli endi. Eshiklar qilingan va oyoq ostida yaxshi tarkib bolalar yotqizib qo'yilgan. Bu tarafta ikkita bola uchun mo'ljallangan bolalar xonasi. E'tibor beramiz. To'liq ma'lumotni uy egalaridan olishingiz mumkin bo'ladi. Panelli domlarning patologiyasi, ya'ni poldan patologgacha 3 metr bo'ladi. 290 toza hisoblasangiz bo'ladi. Bu ota-onalar xonasi. Mana xonamiz. Bunisi vanna xona. Bir hojatxona. Bu yerda qo'shimchasi ariston qo'yib qo'yilgan, to'pli pol o'tkazilgan ekan, do'stlar. Va mana qo'shimcha xonamiz, bu yerda oshxona bo'lgan, oshxonani balkonga olib chiqishgan. Uyimizdan yutuqlik tarafini ko'rsataman, do'stlar. Ushbu uyni, ya'ni birinchi qavatdagi uyimizni o'zini, ya'ni hovlisi ham bor. Oshxona, ya'ni kuxnamiz. O'tiradigan joyimiz va televizor ilib qo'yilgan. Bu esa tapcha, ya'ni uyun içindeki balkonumuzu. Şu joyda uzun agroti bor. Hozirdagi ko'rsataman, shu reshotgacha bo'lgan hudud. Agrotga kirar ekan, bemalol shu joydan foydalanib, farzandlarimni dam olib, tapchani qo'yib, dam olsangiz bo'ladi. Juda ham chiroyli joylar. Mana shundoqini oldimizda maktab. Mana maktabda binosi. Farzandlaringiz to'g'ri uydan maktabga, maktabdan uyga kelishlari mumkin. Demak do'stlar, qaytarib o'taman. Toshkent shahri Chilonzor tumani. Kvartal esimda yo'q. Orientirimiz Zarhal to'yxonasi shundoqini orqasiga kirganimiz edi. 3 xonali kvartiramiz 1-chi qavatda joylashgan. Mana uy egalarining nomerini qoldiryapman. Albatta ushbu xonadon sizga yoqqan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri sotib olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Yaxshi uylarni, yaxshi xaridlarni tilab qolamiz. Yana ekranda ko'rishcha, xayr do'stlar.